Birida bor, birida yo'qman. Musofirlik emasdir oson. Ba'zida och, ba'zida to'qman. Qaytishimni kutgan onajon. Qancha dardlar ichingga yutib, yo'limga ko'z tikasan hamon. Sochlaringga oq qirov bitib, qaytishimni kutgan onajon. O'zingdan ko'p o'ylaysan meni. Bolamga ham bo'lib bolajon. Yaratganim asrasin seni. Qaytishimni kutgan onajon. Navro'z keldi. Ko'rki bilinib, erinmasdan qaynatding qozon. Menga sumalaklar ilinib, qaytishimni kutgan onajon. Qaytmoqlikka nasib etsin. Joningga jon bo'lay jonajon. Duolaring Tangriga yetsin. Qaytishimni kutgan onajon. Hovlilarga dimog'im tarang, undan yaxshi bitta kulcha non. Ko'z o'ngimda bergan atalang, qaytishimni kutgan onajon. Osmonlarga qancha tikilmay, uchkim kelar yoningga shu on. Borsam oyog'ingga yiqilay, qaytishimni kutgan onajon. Yana ko'plab odamga to'lar, otam qurgan katta xonadon. Nabirangni to'yi ham bo'lar, qaytishimni kutgan onajon. Tashvishlarga biroz ovundim. Pul o'lsini chopdim to'rt tomon. Bugun seni juda sog'indim. Qaytishimni kutgan onajon.